Alaykum. Alaykum assalom. Qotimang, qotimang. Yaxshimisiz? Rahmat. Ey, sinfda Sardorjon, sinfdoshlarim tanidingizmi? Assalomu alaykum. videolaringizni Tanidingizmi, ko'rganman. Sardor? Assalomu alaykum. Qotyapsizlar. Telefonni bitta joyga shunday qo'yinglar, Sardorjon, qotmanglar. assalomu Iltimos. alaykum. Bahor! Sardorjon, yaxshimisiz? Opa, qotyapsiz. Rahmat. Связь yaxshi joyga turing. Sardorjon. Rahmat. Sardor amakjon, ishonasizmi, kecha u kecha o'lik bir tirildi, iltimos yordam bering. Kecha reanimatsiya xonasida bir kun yotdi. Sardorjon, yaxshimisiz? Mana sizga aytuvdim, mana boquvchim yo'q. Odamlar ehsonga Opajon. olmas degandingiz, Sardorjon, mana o'g'lim. Yo, yo, Sardor akajon, opajon. kattakon rahmat Opajon, sizga. qotmanglar, iltimos, qotib qolyapsizlar. Qotib qolmanglar. Telefonni qo'ying bir joyga, qo'ying. Qo'ying telefonni bir joyga qo'ying. Sardorjon, mana mana qo'ydim, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Men opajon, Lakum. bir minut men jiyan bilan gaplashay, bir minut. Qotmang, bir minut. Qizim qalaysiz? Mama. Yaxshi, yaxshi. Alhamdulillah, yaxshiman. Ro'zalarimda sizni so'radim akajon. Rahmat. Qarang, sizda sizda Ruxshona. Ruxshonaxon, sizda maktabda shunday yordam so'rab video qo'yganingiz uchun sinfdoshlaringiz kuldimi ustingizdan? Ha. Sochimdan tortib izdivasa qilib ketadi, kulishadi, lekin e'tibor bermayman. Man ukam uchun chiqdi. Kecha reanimatsiyaga Karta raqamni ayting. Sardorjon, Karta kasalligiga qarab ketdi. mana Karta uyimizda raqamni ayting. Sardorjon, mana. Shu karta raqami. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Kishini bilan mana boquvchim yo'q. Sardorjon, ajrashganman devdim-ku. 42. Mashalloh, Akajon, kattakon rahmat. Bahakam, Siva! Qizim yig'lamang. Karta yo'q. Qizim, Karta 42. ayting karta raqamingizni. 42. Rahmat akajon, rahmat. 42 31. Ayting. 42 31. 31. Hop, 20. qarang. 42 31 20 00. Aha. Hop, 19. 19 82. 82 82. 19 82 79. 79 79 39. 39. Akalar, esinglar. Sardorjon, 42 yordam qiling, uka. O'g'limni. Qilyapmiz-ku, opajon. Ha, gapiring, Qilyapmiz, gapiring, opajon. gapiring, eshitamiz. Xush, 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 ular- 42 31. Akalar, karta so'rayotganlar. 42 31 20 00 19 82 79 39. Kim chiqadi? Ya, Fozilova, mashalloh. Fozilova Sarvinoz chiqadi, Sardorjon. Kattakon rahmat, xursand bo'ldim akajon. Umringizdan baraka toping. Iloyim jannatlarga kirib yuring. Otcha. Xotiningiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Yig'lamang, o'lay, yig'lamang. Xursand bo'ling. Yig'lamang, iltimos. Jon singlim yig'lam. Sardorjon, hech kim ishonmagandi. Sardorjon, hech kim ishonmagandi yordam qilasiz deb. Iltimos, ya Rabbim. Sardorjon, kecha bilasizmi, aytuvdim-ku sizga, o'g'ilcham mazasi bo'lmadi, bir kun reanimatsiyaga yotib chiqdik biz, Sardor. Aytyaptiki, Alloh shifo bersin, opam. Asmaga Alloh shifo bersin, opam. Allohim shifo bersin, opam. Mana, mana, mana Sardorjon. Yo'rak. Ertaga dushanba kuni olib ketaman endi va детский больница ga. Ya Alloh. Ishonmasangiz, men Akalar. hammasini kecha скорый ham keldi. Yo, yo, biz ishonamiz. To'rtta Ko'rib farzandim ishonamiz. bor, Bizga yaqinda- qog'oz ko'rsatmang, jon opa. Mana Bizga hech narsa kerak yaqinda emas. Sardorjon, Sardorjon, mana yaqinda buni operatsiya qildim qo'lini. Mayda bolacham bor devdim-ku sizga. To'rtta bolam bor. Ha, ha, ha. Qalaysiz? Asal qiz. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Alloh shifo Assalomu bersin. alaykum. Alloh shifo Assalomu bersin. alaykum. Qalaysiz? Zo'rmisiz? Akajon. Qotyaptilar. Endi mayli. Akalar, Rahmat. berayotgan zakotlaring Ramazon kunida qabul bo'lsin. Oldimizda shunday bir chiroyligina bir kelajakda davlatimizga foydasi tegayotgan, kelajakda yurtimizga foydasi tegayotgan bir oilani farzandlari turibdi. Ayamanglar, iltimos. Mana meni ham zakotim. Ha, Tushdi meni zakotim ham. Sardorjon, bu sportga boradi. Meni zakotim ham Sardorjon tushdi. sportga boradi ana shu. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin iloyim. Un dunyo o'zingizga iloyim qaytib borsin, savob bo'lsin Sardorjon. Qabr azobidan Rahmat, Alloh opajon. panohida asrasin, kuch quvvat bersin sizga yordam beradiganlarni ham. Rahmat. Sardorjon, Dunyo turguncha duodamiz. tiriksan. Rahmat. Do'stim akam, rahmat. Ya Alloh. Rahmat. Alhamdulillah. Спасибо. Hammalaringizni ham. Opajon, bir minut mikrofoningizni bosib turing, ko'pchilik karta so'rayapti. Men bir og'izgina kartalaringizni aytavering. Mikrofoningizni bosing. Akalar, karta so'rayotganlar, mana men atagan kam bo'lsa ham 100 dollarim bor edi. Bu insonlarga ham berdim. 42 31 20 00 19 82. Qaranglar, qaytaraman, asta-asta aytay. 42 31 20 00 19 82 79 39. Qaytaraman. 42 31 20 00 19 82 79 39. Fozil va Sarvinoz chiqadi kartalar. Mana men o'zi tushirib bo'ldim. Zakotimni berib bo'ldim. Bo'ldi, oching. Men jiyan bilan bir yana ozroqgina gaplashay. Jiyanim bilan ozroqgina gaplashay. Jiyan, ismingiz kim? Ruxshona. Ruxshonaxon, siqilmang. Xudo beradi, Allohdan so'rab. Ro'za tutyapsizmi? Ha, ertaga 5-kunim bo'ladi. Sardor aka. Suv bilan ochib, suv bilan yopyapman. Umringizdan baraka. Imkoniyati yo'qmi ovqat yeyishga? Rostdan. Yo'q, akajon, iltimos. Yo'q. Холодильник Tepada turibdi. Холодильник ni ko'rsataymi, Sardorjon? Qarzlarim bor edi, magazin bermayapti dedim-ku. Sinfdoshlari ham gapiribdi. Yo, endi men hammasini bilmayman, opajon. Dedim, dedim deyapsiz. Men videolar, to'g'risini aytaman, adminlarim ko'rdi. Meni administratorlarim bor. Sizlarga aloqaga chiqqan ham adminlarim bo'lishi mumkin. Men sizlardan endi eshityapman. Rahmat, Alloh Tushundira rozi oldimmi? bo'lsin. Iloyim, Xudo bor ekan, Xudo bor, mana sizga yetkazdi. Rostdan ham muhtoj edik. Alloh Akalarimga sizga rahmat. ro'paro qildi. Mana shu ro'za Ramazon oyida Bo'lmasa mana shu zakot tushmasdik, berayotgan Sardor, insonlarni uyida hech qachon yomon kun bo'lmasin. Yomon kun hech qachon bo'lmasin, akalar. Uylaringda faqat to'kin toch Iloyim. dasturxonlik bo'lsin. Duo qilib turinglar, поделиться ni ayamanglar, xalqim. Karta raqamlar pastda yozilyapti. Sardorjon, Yerga akam. Opa, men TikTokdan tushgan mana Hammalari- sovg'alarni pulni снимать qilishni bilasizmi? Bilmayman, bilmayman, tushunmayman unisini. Visa kartangiz bormi? Kartangiz Visami? Bor, bor. Bor, bor, Sardorjon, sizga aytganimiz Visa karta. Hamkor bank chiqadi. Ko'rsatmang, Sardorjon, ko'rsatmang, Visa ko'rsatmang, karta bu. ko'rsatmang. Blok qiladi, oy. Yo'q, O'sha yo'q. kartani shunday Yo'q, kiritib, yo'q. mana bu Yo'q, pullarni yechib ko'rsatmaymiz. olasiz, xo'pmi? Mana pullarni yechib olasiz. Mana u Qaysi sovg'alar joyiga, pul akajon? tushadi sizga. Balansga, balansga tushadi. Balans degan joyga pul bo'lib tushadi. Aldanib qolib, pulni aldab ketmasin birov. Pulni yechib bersin. Bir insofli odamga ko'rsatinglar. Siz qaysi viloyatdan? Samarqand shahar, Sardorjon, Samarqand shaharda yashaymiz. Alloh rozi Akajon, bo'lsin. ular Samarqandda sizga bir yordam yaxshi bering, akalarim. iltimos, tekinam, iltimos. Iltimos. Yo'q, yo'q, mana biz yordam Akajon, beryapmiz iltimos, qo'ldan ukam kelgancha. mazasi yo'q. Seni mana qo'ldan kelgancha yordam beryapmiz, mana qo'ldan kelgancha. Yuragim pastga tushib qolganday bo'ldi. Ukam balansaga tushib qoldi. Kecha doktorlar ham yordam berdi. Pulimiz yo'q edi, akajon. Alloh Doktorlar rozi yordam bo'lsin. berdi. Sakkizta ukol qildi Sardorjon. Aytyaptiki, начинающий va astma, astma deyapti. Bir dona o'g'lim bor, Yuriy Sardorjon. Gagarin, Alloh rozi bo'lsin. Dadamni Yuriy Gagarin tog'a. Mashalloh, aytganlaringiz kelsin. Mashalloh, aytganlaringiz kelsin. Yig'lama qizim, yig'lama. Sog' salomat dada buyingizning o'g'illariga keling iloyim. Akajon, Aytganingiz kattakon kelsin. rahmat. Birinchi navbatda siz bilan tushganim uchun kattakon rahmat. Bilasizmi, xursand Yig'lama. bo'lyapman. Buni qanday tushuntirishni bilmayman sizga. Opa, kartalaringizga ham zakotlarimiz tushdi. Mana bu sovg'alar ham sizga pul bo'lib tushdi. Bitta duo bering. Keyingi ishtirokchi bilan guruh qilaylik. Vaqtimiz ziqroqda, xafa bo'lmaysizlar. Alloh amin. Mayli, mayli. Yo Alloh, ilohiy Sardor akamga ham o'zing pullar berib bizlardan qaytmasa Xudo Xudodan qaytsin. Xudoyimdan qaytsin. Yo Alloh. Ehson qilguvchilarni ahli jannatga kirsin. Sardorjon jannatga kirish nasib qilsin. O'sha yerda ham siz bilan uchrashaylik. Sizga yordam berganlar bilan bolasini dardini ko'rmasin. Sardorjon sog' salomat ishlab kelinglar hammalaring. Alloh qabrdagi Aytganingiz savol javobini oson qilsin iloyim Sardorjon. Iloyim jannatlarda Aytganingiz uchrashaylik. Savob bo'lib ketsin. Aytganingiz Hammalarga Alloh rozi bo'lsin. Bizdan rozi bo'linglar, beganlaringga rozi bo'linglar. Biz ham sizdan rozimiz. Rozimiz. Rabbana Rozimiz. atina Amin. fid Allohu dunya akbar. hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Yaxshi qiling. Rahmat. Rahmat. Amin. Allohu akbar. Opa, xursandmisiz? Rahmat, akajonim. Yuriy Gagarin. Xursandman. Dard Ya Allah. ko'rmang iloyim. E, baravar qo'ylar, e, busa busa bir 2000 dollar bo'lsin. Busa busa birdan 2000 dollar bo'lsin. E, Sardorjon. Boshinglar baravar qilib tushiraman. Iloyim. Baravar qilib tushiraman. Dada, Amir aka, menga bir haytinglar, ey, qudratini cheki yo'q akalar. O'z o'zidan baravar bo'lsin. Samarqandni hurmat qilaman. Dardingizni Samarqandni ko'rmasin hurmat iloyim. qilaman. Chin yurakdan hurmat qilaman Samarqand. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sardorjon, bu ana unga Hov. emas. Alloh dardingizni ko'rmasin ota-onangiz iloyim. Sizga yordam berganlar bu dunyo Aytganingiz o'tib kelsin. ketadi ukajonim. U dunyoyingizni Aytganingiz kelsin. oson qilsin, o'lan sizga. Menga Aytganingiz yordam kelsin. qildingiz, Xudodan qaytsin iloyim shu ro'zada. Opa, siz xursand bo'ling. Xursandmisiz? Iloyim, akajon. Xursandman, mingdan sizga yordam berganlar ham iloyim. Niyatlariga Aytganingiz yetsin. kelsin. Alloh u dunyoni Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, baravar. Iltimos, iltimos. Haqdor. Haqdor. Akajon, ota-onangizga jannatga iloyim tojlar kirgizing. Akajonim, iltimos jannatlarga tojlar Alloh. kirgizing iloyim, Allohjonim, iltimos. Sardorjon, Ilohi chin amin. dildan aytyapmiz. Ya, ya, bilib Har o'tiribman xil opa. balolardan Bilib o'tiribman. asrasin. Mana ro'za kunidamiz. Har xil balolardan Ro'za kunidamiz. Bu yoqda yolg'on yashir bo'lmaydi. Ro'za kunidan ozgina. Aka, Ro'za bilan. iltimos. Jon aka, qarab turmang Shunisiga ham iltimos. rozimiz, Sardorjon. Ajoyib! Shunisiga ham rozimiz. Sardorjon, shunisiga ham rozimiz. Rahmat. Ya Alloh. Xudodan qaytsin iloyim. Aytganlaringiz Hech kim unday kelsin. ko'rmasin. Aytganlaringiz Onajoningizga kelsin. rahmat. Voy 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 voy, Dadajoningizga Ajal akam. rahmat, iloyim. Rahmat, rahmat. Har kun namozlarida Ruhshona duo qiladi sizni inshaalloh. TikTok Aytganingiz boshlaganingizdan beri har kun so'raydi. Ey Xudo, Sardor akam bilan gaplashay deb har kun so'raydi. Mana Xudoni o'zi yetkazdimi? Yetkizdi. Necha yil Voy voy deganda voy voy boshidan voy voy, kuzatamiz Ajal sizni. akam. Rahmat. Opajon, bizdan rozimisiz? Rozimiz, rozimiz Sardorjon. Jiyanim Xudo yig'lamasin rozi hech bo'lsin. qachon. Hech qachon shu qizim yig'lamasin. Siz Salomat ham bo'ling. duo qiling Sardorjon. Nasib. Inshaalloh duolarimda sizlarni ham duo qilaman. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p. Ya Alloh, mana. Alhamdulillah. To'g'risini aytsam, bitta narsani aytaman, kulmangizlar. Nechinchi insonga keldik? Adashib ketyapman, to'g'risi, tog'alar. Hech kim norozi tushib ketmaydi bu yoqdan. Haqiqiy haqdor bo'lsa, bu yoqdan hech kim norozi tushib ketmaydi. Men so'ramayman, kartasiga qancha tushyapti, u o'zi kami ustiga ishlatsin. Tamom. Zakotimni beryapman, sizlar qatori meni Alloh rozi bo'lsin sizlardan akalarim. Alloh rozi bo'lsin. Yo'q, bir 7-8 insonlargacha keldik-ku. Adashmasam yana ham bilmadim. Asror.